Bugün yurtimizda amalga oshirilayotgan ulkan islohotlar inson qadri uchun degan ezgu tamoyilni ro'yobga chiqarishga xizmat qilmoqda. Ayni yo'nalishda jamoat tartibini saqlash, mahallalarda jinoyatchilikni barvaqt oldini olish va fuqarolarni bugungi kunidan rozi qilishga alohida e'tibor qaratilyapti. Prezidentimizning joriy yil 27-28 iyul kunlari Farg'ona viloyatiga tashrifi davomida viloyatni jinoyatdan xoli hududga aylantirish maqsadida bir qator vazifalar belgilab berilgan edi. Mazkur vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida viloyat ichki ishlar boshqarmasi, viloyat prokuraturasi, Milliy gvardiya hamda favqulodda vaziyatlar boshqarmasi hamda keng jamoatchilik vakillari jalb qilingan holda ishchi guruhi tashkil etilib, joylarda profilaktik tadbirlar muntazam amalga oshirib kelinmoqda. Jumladan, mahallalarda jinoyatlarni jilovlash samaradorligini yanada oshirish, uyushmagan yoshlar bilan yangicha yondashuv asosida ish tashkil etish, xavfsiz oila tamoyili asosida alohida ish tizimini yo'lga qo'yish, yoshlar va voyaga yetmaganlar o'rtasida jinoyatchilikni keskin qisqartirish bo'yicha Qo'qon tajribasini yaratish, ayollar o'rtasida jinoyatlarni keskin kamaytirish bo'yicha esa Farg'ona tajribasini yaratish bo'yicha alohida topshiriqlar berilgan edi. Viloyat ichki ishlar organlarining butun shaxsiy tarkibi, tegishli huquq-tartibot organlari hamkorligida jinoyatlarning oldini olishda mahalla bayt tizimida ish olib borishyapti. Mahallalarda jinoyatlarni jilovlash maqsadida joriy yilning o'tgan davri mobaynida kriminogen vaziyati og'ir bo'lgan qizil toifadagi mahallalarga mas'ul xodimlar biriktirildi. Viloyat ishchi guruhi faoliyati yo'lga qo'yildi. Viloyatda huquqbuzarlik sodir etishga moyil bo'lgan 10 toifadagi yoshlar ro'yxati shakllantirildi. Yoshlar va voyaga yetmaganlar o'rtasida jinoyatchilikni keskin qisqartirish bo'yicha Qo'qon tajribasini yaratish maqsadida hamkorlikda tarbiyasi og'ir o'quvchilar bilan yakka tartibda ishlash maqsadida harakatlar rejasi tasdiqlandi. Bu boradagi ishlarni bevosita Qo'qon shahri misolida ham ko'rishimiz mumkin. Masalan, shahar Qo'qon ichki ishlar boshqarmasi tomonidan mahallalarda jinoyatlarni jilovlash maqsadida uyushmagan yoshlar bilan yangicha yondashuv asosida ish tashkil etilib, yoshlar va voyaga yetmaganlar o'rtasida jinoyatchilikni keskin qisqartirish bo'yicha Qo'qon tajribasini yaratish bo'yicha ish olib borildi. Bu yerda bizga yaratilgan sharoitlar juda ham yoqdi. Harbiycha intizom, ayniqsa oshxona taomlari juda ham shirin ekan. Ichki ishlar, harbiylar tomonidan har xil musobaqalar o'tkazildi. Harbiycha intizom, yurish-turishlar yoqdi. Kelajakda men xizmatga borib, el-yurt tinchligi uchun, osoyishtaligi uchun o'z hissamni qo'shmoqchiman. Xavfsiz oila tamoyili asosida alohida tizim yo'lga qo'yilib, bunda ayollar o'rtasida jinoyatlarni kamaytirish, tazyiq va zo'ravonliklarning oldini olish, oilaviy ajrimlarga barham berish kabi muhim vazifalar bo'yicha profilaktik chora-tadbirlar belgilandi. Farg'ona viloyatining xotin-qizlar o'rtasida jinoyatchilikdan xoli hududga aylantirish yuzasidan 2023-2024 yillarga mo'ljallangan chora-tadbirlar dasturi tasdiqlanib, ijroga qaratildi. Bundan tashqari, ayollar o'rtasida jinoyatchilikni keskin qisqartirish maqsadida Farg'ona tajribasini yaratish to'g'risida alohida qaror bilan viloyatda ayollar hamda oilalar bilan ishlovchi maxsus ishchi guruh tashkil etilib, Farg'ona tajribasi amaliyoti yo'lga qo'yildi. Jinoyatlarni jilovlash maqsadida kriminogen vaziyati og'ir bo'lgan qizil toifadagi 253 ta mahallalarga viloyat darajasidagi rahbarlar biriktirilib, viloyat ishchi guruh faoliyati yo'lga qo'yildi. Qizil toifadagi mahallalarda amalga oshirilayotgan ishlar esa kunlik monitoring qilib borilmoqda. Xavfsiz oila tamoyili asosida viloyatdagi 29 mingdan ziyod oila birma-bir o'rganib chiqildi. Profilaktik tadbirlar doirasida 3873 ta oiladagi mavjud nizolar bartaraf etildi. Tajriba asosida viloyatda xotin-qizlar 3 ta yo'nalishdagi toifaga ajratildi. Aynan har bir alohida e'tibor qaratiladigan xotin-qizlar bilan suhbatlar o'tkazilish jarayonida ularda aniqlangan muammolar, hudud mas'ullari ishtirokida ushbu muammolarni bartaraf etish yuzasidan tumanbay, mahallabay dasturlar ishlab chiqarilib, viloyat boshqarmalari, tegishli tashkilotlarga tegishliligi bo'yicha chiqarilib ijroga qaratildi. Ajrim yoqasiga kelib qolgan 1112 ta oila yarashtirildi. 752 ta oilaning aliment bilan bog'liq, 1174 ta oilaning mol-mulk bilan bog'liq muammolari hal etildi. Quvayda mahallasida ko'p yillardan beri yashab kelaman. Men shu 14 yildan beri bir joyda yotadigan nogiron farzandim bor edi. Shunga yordam so'rab murojaat qilgandim. Ishchi guruhlar o'rganib chiqib, sharoitimni shu farzandimga, dori-darmonga yordam berishdi. Ularga katta rahmat aytaman.
Aynen bana bugünkü günge kelib mana dastur ijrosi yuzasidan ayollarning muammolari hal etilishi 42% ni tashkil etmoqda. Bundan tashqari ularning muammolari tizimli hal etilishi natijasida ularda yana qayta hayotga moslashish, oilalaridagi ma'naviy muhit sog'lomlashishiga oid bir qator natijalarga erishib kelmoqdamiz. Shuningdek, viloyatimizda xavfsiz oila tamoyili asosida oilaviy profilaktik chora-tadbirlarni amalga oshirish yo'lga qo'yildi. Bundan ko'zlangan maqsad kelgusida oila turmush doirasidagi jinoyatlarni oldini olish, ushbu oilalarda ma'naviy muhit sog'lomlashtirish borasida bir natijadorlikka erishishni asosiy maqsad qilib olganmiz. Xavfsiz oila tamoyili asosida joriy yil 25 noyabr kunidan 10 dekabr kuniga qadar viloyatda zo'ravonlikka qarshi 16 kun aksiyasi o'tkazilgani ham bu boradagi salbiy holatlarni kamaytirishda muhim omil bo'ldi. Har oyning 26 sanasi ajrimga qarshi kurashish kuni, haftaning har juma kuni esa ahl oila kuni etib belgilangani ham e'tiborga molik. Bugungi kunda yoshlar tarbiyasi umummillat vazifasiga aylandi. Kelajagimiz egalarini jinoyatchilik va turli salbiy illatlar ta'siridan asrash davlatimiz olib borayotgan siyosatning ustuvor maqsadlaridan biri. Viloyatda huquqbuzarlik sodir etishga moyil bo'lgan 10 toifadagi 3384 nafar uyushmagan yoshlar ro'yxati shakllantirilib, ta'lim dargohlari va bevosita ota-onalar bilan manzilli ishlar tashkil etildi. 874 nafar o'quvchilar bilan yakka tartibda ishlash maqsadida harakatlar rejasi ishlab chiqilib, amaliyotga joriy etildi. Ro'yxatga olingan 98 nafar yoshlar ishtirokida uchrashuvlar o'tkazildi. Yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish maqsadida sport tadbirlari, general va yoshlar uchrashuvi, o'quv turizm sayohati, yosh kitobxon tanlovi hamda zakovat intellektual o'yinlari tashkil etilib, 2000 nafardan ziyod uyushmagan yoshlar qamrab olindi. Yoshlar ishtirokida ozodlik buyuk ne'mat shiori ostida uchrashuvlar hamda sayyor sudlar tashkil etildi. Harbiy vatanparvarlik oromgohiga jinoyat sodir etishga moyil bo'lgan yoshlar jalb etildi. Sport musobaqalari tashkil etishga keng o'rin berildi. Fuqarobay ish tashkil etilib, alohida e'tibor qaratilishi lozim bo'lgan shaxslarning barchasi birma-bir o'rganib chiqildi. Davlatimiz rahbarining hayot yig'ilishidagi o'rinli tanqididan so'ng kriminogen vaziyatga nisbatan og'ir mahallalarda xizmat olib borayotgan yosh profilaktika inspektorlarini tajribali xodimlarga almashtirish borasidagi amaliyot ham o'zini oqlamoqda. Ayni paytda viloyatdagi barcha qizil toifadagi mahallalarga ko'p yillik tajribaga ega inspektorlar ishga tayinlandi. Natijada yil yakuni bilan qizil toifadan yashilga o'tadigan mahallalar soni ortmoqda. Farg'ona, Qo'qon hamda Marg'ilon shaharlarida tungi xizmat samaradorligini oshirish maqsadida tajriba tariqasida barcha profilaktika inspektorlari xizmat va shaxsiy avtotransport vositalarida mayoqcha bilan xizmat olib borishlari tashkil etildi. Ichki ishlar vazirligi akademiyasi, jamoat xavfsizligi universiteti o'qituvchilari jalb etilib, obod va xavfsiz mahalla tamoyili asosida 3725 nafar mahalla yettiligi o'qitilib, jinoyatlarni jilovlash borasidagi tadbirlar har haftada muhokama qilinishi yo'lga qo'yildi. Viloyatda jinoyatlarni jilovlashda soha faxriylari imkoniyatidan keng foydalanilmoqda. Har bir hududiy ichki ishlar organi rahbariga bir nafardan faxriy yordamchilar biriktirildi. Yangi ishga kelgan yosh profilaktika inspektorlariga ham o'zi faoliyat ko'rsatayotgan mahallada yashovchi soha faxriylaridan murabbiylar tayinlandi. Viloyat miqyosida xavfsiz mahalla, xavfsiz xonadon, xavfsiz hudud, ta'lim muassasalarida davomat, tig' va o'smir kabi profilaktik tadbirlar o'tkazilgani ham jinoyatlarni jilovlashda juda qo'l keldi. Viloyatda yo'l transport hodisalarining asosiy salmog'i piyoda va velosipedchilar ishtirokida sodir etilayotgani inobatga olinib, maxsus farmoyish bilan yo'l harakati ishtirokchilarining madaniyati oyligi o'tkazildi. Topshiriq asosida viloyatdagi eng xavfli yo'l va chorrahalar xaritasi tuzilib, aniqlangan avariya o'choqlariga yo'l harakati xavfsizligi xodimlari mas'ul etib biriktirildi. Ilgari mahallada faoliyat ko'rsatgan va ma'lum sabablar bilan to'xtab qolgan 178 ta jamoatchilik nazorat maskanlari faoliyati qayta tiklandi va shu maskanlar qoshida mahalla yoshlaridan iborat posbonlar guruhlari tashkil etildi. Ushbu guruhga kirgan ko'ngilli yoshlar profilaktika inspektorlariga yaqindan yordam berishmoqda. Qishning sovuq kunlarida yong'in xavfsizligini ta'minlash muhim masalalardan biridir. Mazkur tadbir davomida asosiy e'tibor neft mahsulotlari, ko'mir, tabiiy gaz, elektr energiyasidan ehtiyotkorlik choralari
ko'rganlarni ko'rgan holda tejab tergab, samarali foydalanish va istish moslamalarining sozligini ta'minlashga qaratilyapti. Ayni paytda bu borada ishlab chiqilgan reja ijrosini ta'minlash maqsadida turli tizim vakillaridan iborat ishchi guruhlari tuzildi. Tashkilotlar ishlab chiqarish korxonalari, aholi yashash uylari o'rganib chiqilib, mavjud kamchiliklar joyida bartaraf etilyapti. Tegishli tavsiyalar berilmoqda. Xavfsizlik qoidalarini targ'ib qiluvchi eslatma va yo'riqnomalar ishlab chiqildi. Tunda insonlar qoladigan maskanlar ishlab chiqarish korxonalarida yong'in xavfsizligi bilan bog'liq jarayonlar, texnikalar umumiy olganda aholining tilsiz yo'ni bartaraf etishga qaratilgan tayyorgarligi yana bir karra sinovdan o'tkazilyapti. Bu esa joylarda is gazdan zaharlanish, favqulodda holatlarning keskin kamayishini ta'minlamoqda. Yakdillikda amalga oshirilayotgan bu kabi chora-tadbirlar albatta Farg'ona viloyatini jinoyatchilikdan xoli hududga aylantirishda muhim omil bo'lib xizmat qilmoqda. Zero, yurt tinchligi va osoyishtaligidan azroq ne'mat yo'q. Uni asrab avaylash nafaqat huquq-tartibot organlari xodimlarining, balki keng jamoatchilik bilan hamkorlikda bajariladigan xayrli ishdir.